Suv bilan yuvib ko'ryapmiz. Hali laklangani yo'q. Laklanmagan bo'lsa ham yuvib ko'ryapmiz. Suv ko'llab qoldi, lekin gipkikaning hech narsa sezilgani yo'q. Yana sevinch. Rangi ochilyapti. Laklansa yanada yaltirab ochilib qoladi. Tomonlardan tushib ko'rsatamiz. Videogalar sinib ko'ryapti. Yuksa nima bo'lar ekan deb. Hamma taraf birsidan ko'rsatib ketamiz yana. Deraza eshiklar bu tomon boshqacha qildik. Ko'cha tomon boshqacha bo'ldi. Videogalarga yoqmadi. Rangi bo'g'ilib qoldi dedi, shuning uchun boshqacha qildik bundan keyin. Ustalarimizni bittasi kelmagan. Mana bitta katta ustamiz ishlayapti naqda. Derazalar boshqacha chiqyapti endi, mana chiroyli. Hali laklanmagan. Laklansa yanada chiroyli ko'rinib qoladi. Suv selyapti mama.